barchaga salom aziz do'stlar 2018-yilning o'n yili deb atash mumkin chunki u eng ko'p muhokama qilingan shaxs bo'ldi bugungi videoda habib Nurmagomedovning mashinalari haqida va ularning narxini ko'rib chiqamiz Qonunda boshladik habibning birinchi mashinasi lada priora bo'lgan kavkazda bu mashina juda mashhur biroq habib oq rangli ladani uzoq ishlatmagan uzoq vaqt minmasdan u ushbu mashinani o'z faoliyatidagi birinchi musobaqada ishtirok etish uchun 6000 aqsh dollariga sotib yuborgan uning keyingi avtomashinasi Mercedes s 300 bo'lgan rossiyada bu avtomobillarni 90 yillarda -ci jiddiy odamlar ya'ni asosan qonunbuzar insonlar boshqargan ko'p ma'lumotlarga ko'ra mashinani Nurmagomedovning do'sti buzgan avtomobil narxi o'n bir aqsh dollari edi habibning uchinchi avtomobili yana Mercedes brendidan va bu Mercedes AMG GTS. lekin habib bu mashinani o'zi olmagan unga dog'istonlik milliarder ziovuddin magomedov sovg'a qilgan bu sovg'ani narxi 180 ming aqsh dollariga teng avtomobil rosa kuchli 4 litrli dvigatel 510 ot kuchi va 4.8 butun sakkiz sekundda yuz kilometrgacha tezlashadi maksimal tezlik soatiga 310 kilometr aytgancha bu avtomobilni ham Habibning o'rtog'i avariyada buzgan bu avariya sodir bo'lgan paytda nurmagamedov aqshda edi habib Nurmagomedovning keyingi xorijiy mashinasi bmw 6 seriya bu avtomobilni u o'z puliga sotib olgan va shu avtomobillarning narxi 55 besh ming aqsh dollari dog'istonda unda oq toyota Land Cruiser 200 bor bu avtomobilni jangchi 45 besh ming aqsh dollariga sotib olgan bundan tashqari checheniston Respublikasining prezidenti ramzan qodirov habibga yangi mercedes benz s klass sovg'a qilgan bundan tashqari ommaviy axborot vositalarining aytishicha prezident habibni o'z do'sti deb biladi va uning nomiga tantanali bazm uyushtiradi o'z navbatida habib instagram akkauntida sovg'aga va hurmat uchun minnatdorchilik bildiradi Avtomobilning narxi 85 besh ming aqsh dollari xo'sh barcha avtomobillarni umumiy hisob qilsak 350 yuz ming aqsh dollariga yetadi aziz do'stlar agarda video sizga yoqqan bo'lsa layk bosing va kanalga obuna bo'ling sizga baxt va omad tilayman xayr